امریکا آوازه خالص، تسکار و ایشانچلی اخبارات منبایه ko'rganingizdek sog'liqni saqlash tizimi murakkab ammo sifatiga kelganda aksariyat amerikaliklar uni ko'p jihatdan yuqori deb biladi qizig'i uzoq umr ko'rish bo'yicha aqsh 51 o'rinda narxlarchi tibbiy muolaja va dorilar bahosi britaniya va fransiya kabi yetakchi davlatlarga qaraganda ikki baravar qimmat tibbiy sug'urtasi bo'lmagan odamlar bundan eng ko'p qiynaladiganlar

sabab kani orqali yuqadigan layma kasalligi ayolga depressiya tashxisi ham qo'yilgani tufayli tibbiy sug'urta kompaniyalari unga sug'urta berishdan bosh tortadi yoki unga baland narxda taklif qiladi olingan tibbiy muolajalar uchun qarz osmon baravar march marchma mart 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 hammasi mart oyi uchun har hafta chek keladi doktor unga to'rt turli dori buyurgan bir tabletka yigirma besh dollar ko'proq dam olish kerak biroq yaqinda ishsiz qolgan rikidana dorini qaysi pulga sotib olish o'n minglab dollarga teng muolajalar me... <laughs> uchun qarzni qanday uzishni bilmaydi ijara pulini to'lashim kerak shifokor esa o'ttiz daqiqalik maslahat uchun to'rt yuz dollar to'laysan deydi stressni kamaytirish haqidagi maslahat edi bu aqshda tibbiy xizmat narxi turli joyda turlicha masalan arkanzas shtatida ayni muolaja o'n ikki ming dollardan o'ttiz yetti ming dollargacha turishi mumkin kaliforniya kasalxonalarida o'ttiz besh mingdan yuz minggacha virjiniyada esa o'n to'rt mingdan o'ttiz ikki ming dollargacha to'laysiz nufuzli Johns hopkins kasalxonasida moliya va menejment markazi direktori doktor Gerard anderson deydiki kasalxonalar istagan narxni belgilaydi so'nggi 30 yil ichida tibbiy xizmatlar narxi ayniqsa oshib ketdi the... bu sarflanadigan preparatlar narxi emas hamshira va shifokorlar mehnati narxi ham emas ular og'ziga kelganini so'raydi mishel kads hamshira va tibbiy maslahatchi narxlarni belgilashda adolat yo'q deydi u qonun qoidalar o'zgartirilib sohani qattiq nazorat qilish kerak oshkoralik bo'lsin kasalxonaga borgan odam kasal bo'lgani uchungina qarzga botmasin riki dana kabi millionlab amerikaliklar barak obama tashabbusi bilan ikki ming o'n to'rtinchi -mi yil yanvar oyida kuchga kiradigan yangi qonunni intizorlik bilan kutmoqda sog'liqni saqlash bobidagi bu islohot o'n minglab amerikaliklarga tibbiy xizmatlardan foydalanish imkoniyatini beradi ammo doktor andersonning aytishicha baland narxlarning pasayishi amrimahol so back... narxlar eski darajaga qaytmaydi shunchaki o'sish suratlari yaxshiroq nazorat qilinadi xolos rikidana moliyaviy madad so'radi qirq ming dollarlik qarzi o'rniga endi o'n ming to'laydigan bo'ldi ular ahvolimni tushundi va yordam berdi mamnunman albatta deydi u shunga qaramay ayolning qarzlari shu qadar balandki u arzonroq uyga ko'chishga majbur amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai